Assalomu alaykum. Mana bizada klient borlar. Hozir Asal qizimizni ustalardagi натуральный норка mizdan xarid qildilar. Vau, judayam chiroyli yevro норка, Chanel воротник 70 santimetrli. Yoqdimi o'zingizga? Yoqdi, rahmat kattakon. Qalay, narxlari qalay bo'ldi? Zo'r, rahmat. Kelishtirib, hammasini zo'r qilib berishdi. Hozir bizada 2 million so'mdan yuqori bo'lgan tovarimizdan xarid qilishsa, biza 400 ming so'mlik eko mix beryapmiz. Sovg'angizni oldingizmi? Oldim. Sovg'alarni ham oldilar. Mana xursandlar, o'zlarida yo yuzlaridan bilinib turibdi shundoq. Xudo xohlasam, yana niyat qildingizmi kelishni? Albatta. Да, uzunroq olib ketaman, xudo xohlasa. Uzunrog'idan olaman deyaptilar. Keling, xudo xohlasam, siz bizani endi doimiy klientimiz bo'ldingiz. Sizga yana ham zo'r Rahmat. chegirmalar qilib beramiz, inshaalloh. Xudo xohlasa. Endi ustingizdagi sir bo'lmasa, kim olib berdi? Oyim olib berdilar. Oyijonlari olib beribdi. Umrlari uzoq bo'lsin oyijoningizni. Sizni rohatingizni ko'rib yursinlar, xudo xohlasam. Bundan zo'rlarini siz ham olib bering, inshaalloh. Rahmat. Sog' bo'ling.